assalomu alaykum do'stlar bugun sizlar bilan ot mavzusini ko'rib chiqamiz ya'ni ingliz tilida ot mavzusi bu noun deb nomlanar ekan ot noun degani hop ot o'zi nima ya'ni noun o'zi nima bundan keyin ingliz tilida aytib ketavuraman sababi sizlar yaxshiroq o'rganishinglar uchun qulog'inglarda yaxshi o'rnashib qolishi uchun chunki butunlay ingliz tili atmosferasi bo'lsa tilni o'rganishinglar ancha muncha oson bo'ladi shuning uchun sizlarga maslahatim telefoninglarni ham ingliz tiliga o'zgartirib qo'yinglar ya'ni nastroykasidan kirib tilni ingliz tilini belgilab qo'yinglar hop mavzuga qaytamiz naun o'zi nima nan bu kim nima so'rog'iga javob bo'lgan deyarli barcha narsaga nan deyilar ekan ko'zilarga ko'ringan narsaga kim yoki nima degan so'roqni berib ko'ringlar masalan o'tirib turib aytishinglar mumkin bu nima desanglar man javob berishim mumkin bu kitob mana shu yerdagi kitob bu e, noun bo'lar ekan ya'ni ot hop hu degani mana yozganman bu yerda kim degani at degani nima degani endi yana ham aniqroq ko'rib chiqamiz bu narsani aynan nimalar kiradi ya'ni otlarga odamlar shaxslar joylar to'g'rimi narsalar va fikrlar va bundan tashqari hayvonlar ham kiradi masalan qo'y echki ot sher bo'g'ri shunga o'xshagan şey endi mana bu yerda yana misollar bilan tushuntirganman tis raul to'g'rimi He is from argentina He is teacher. raul has big dreams bu raul raul kim degan savolga javob bo'yapti shuning uchun bu odam shaxs shuning uchun ham ot ya'ni noun. He is from argentina u argentinadan argentina bu joy joy nomi bo'lganligi uchun ham mana bu yerda tepada yozganmiz to'g'rimi joy hes teacher u o'qituvchi Mana o'qituvchi kim degan so'roqqa javob bo'lyapti o'qituvchi deb javob beramiz. bu ham ot bo'lyapti raul has big dreams raulni katta orzulari bor dreams bu hayolimizdagi narsa to'g'rimi fikrlar shuning uchun ham fikrlar bo'lganligi uchun ham bu otga kirdi ya'ni nima desak orzular deb ham javob beramiz. shunaqa qilib otga bag'ishlangan darsimiz shu yerda tugaydi